Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Xo'p, 2 ga 25 metr qilib hozir sun'iy gazonimizni ochdik. Ustida massasi 2 santimetrlik, ko'rishlaring mumkin. Pastga qilaman, umuman boshqacha rangda bo'ladi. Yuqoriga qilaman, boshqacha rangda bo'ladi. Yon taraflama ko'rsataman, umuman boshqacha rangda bo'ladi. 2 ga 25 metr mana tayyor ochilgan. Hozir buni mijozimizga beramiz. Xudo xohlasa. Aloqaga chiqaverasizlar. Manzilimiz Marg'ilon shahar, Kombinat bozorida joylashgan. Telefon raqamimiz 90 585 65 65 raqamlariga qo'ng'iroq qilishlaring mumkin. Mana tayyor 2 ga 25 metr. Razmerlari 1, eni 2, eni 3, eni 4 metrligacha bor. Ya'ni hammasi 1 ga 25, 2 ga 25, 3 ga 25, 4 ga 25 bo'ladi. Ko'rdilaring, mana yomg'ir, qor, oftobga bemalol chidamli, yana ko'rishlaring mumkin. Tovlanishiga e'tibor berasizlar. Umuman pastga qaratamiz kamerani, boshqacha rangga kiradi. Yuqoriga qaratamiz, umuman boshqacha rangga kiradi. Yon taraflarni ko'rsatamiz, boshqacha rangga kiradi. Ko'rishlaring mumkin mana. Yurgan sari rangi umuman boshqacha bo'lib o'zgaryapti. Yomg'ir, qor, oftobga chidamli sun'iy gazonimiz, mana ustida o'zim yuryapman. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Keyin ustidagi maysasi ham mana hozir tortaman. Ancha munchaga chiqmaydi, baquvvat.